Assalomu alaykum. Parvozlar tuzuymisizlar? Mana parvozlar bugun 4-sentyabr. Abzorlarda davom etkizamiz. YouTube kanalimizda parvozlar abzorlardan so'rashyapti, gruppalar ham so'rashyapti. Parvozlar mana bunovi bahorda parlagan kaptarlarim. Bunov chinlandi, bunov ro'shamodaga qo'shildi. Bunov ro'shamodaga. Bunov chinlandi. Bunov ro'shamodaga qo'shganimda birinchi juvona mana malla chil chiqdi. Malla chil chiqdi. Birinchi partiyasi mana malla chil chiqdi. Juda ham go'zal figura, rasvetkalar o'ta toza. Mana kallalarni ko'ringlar, ilon kalla. Ko'zlari joylashgan joyi ham joyida. Moda bo'ldi. Mana shu rosha moda bilan mana chilnardi. Qizi. Ikkinchi partiyasi Ali oldin abzor qilganman mana mana malla. Yo, mana chil juvona moda bo'ldi. Mana mana chil juvona chiqdi. Mana ikkinchi partiyasi mana chil. Atlasni dumlik, mana go'zal. Petnistik bo'ldi. Endi buni tagi qizarib ketadi. Keyingi turlarda tagi yoppa qizil bo'lib ketadi. Haqiqiy qizil chil chiqdi mana 2021 ga. Yana qizil chillar vastanavlikni ketyapti. Xullas parvozlar 3-chi partiyasi mana mana juvona chiqdi. 3-chi partiyasi. Cho'ta jitcha shamollar pol shekillik. Bugun do tabletga berib qo'yamiz. Mana shu 3-chi partiyasi parvozlar. 3-chi partiyasi mana qizil chil. Par toza, chilpar chiqdi. 3 ol juvonani pari ham chilpar chiqdi. I mana hali qorovosh bo'ladigan juvona 2ta childan chiqqan. Mana figura kaptar, bo'yni uzun kaptardi. Kallalari ham chil kalla bo'ldi. Mana kaptar. Ayalar vobshe balat. Mana chillarga bemalol chillar ustida ishlasak bo'la oladigan kaptarlar chiqib keldi. Mana chil kaptarlar chiqib keldi. Mana mana chillar bilan mana rosha modadan chiqdi. Mana qorovosh. Bu ikkita childan chiqqan bu qorovosh. İkkita childan chiqqan. Endi buni roshaga qo'shamiz endi. Manaqa figurada chillar chiqaramiz. Xudo xolisi. Xullas mana malla chil, raza katazan moda bo'ldi. Raza katazan, kaptarlar ichida ham chiqadi katazanlar. Razaliginaqa chiroyli modalar bo'ladi-yu. Manaqa chiroyli moda bo'ldi. Qaranglar, o'zi ham bilinib turadi. Go'zal kaptar. Güzel, nihoyatda chiroyli, rasa katasan. Hali yong'inlarda suv to'planib qolsa, hali birar kaptarlar tikka suvga yurib ola oladi, bosib o'tib keta oladi. Bu ash suvlarni bosmaydi, aylanib o'tadigan katasan modalar bo'ladi-yu, mahliqa modalardan bo'ldi. Bitta ham hali toza injiq kaptar bo'ldi. Kaptarlarda ham bo'ladi bunaqasi. Mana parvozlar, mana qorovosh. Figura kaptar. Ayaqlar iki oy yon boshdan tushgan. Lekin o'tta balat. Ayağı o'tta balat. Juvona endi sal past hayroga kirib qoldi. Hali yana bir oyda juplanadi. Bir oyda juplanadi. Kaptar bo'yi balat. Mana chil kaptar. Parvozlar. Mana. Xullas mana malla juvona. Malla chil ikkinchi keyingi partiyasi mana mono chil moda bo'ldi atlas noydum bo'ldi bu ham qizil chil bo'ldi qizil chil mana parvozlar mana qaranglar baq ayaqlar baq quvvat paypaqlar gulli paypaq yelkasidagi gul chil gul mana maska tumshuq kalta qalin ko'k tumshuq mana parvozlar oxirgi partiyasi oxirgi part bu ham qizil chil bo'ladi qizil chil bo'ladi. Mana petnistik bo'ldi. Bu yana bitta tuloqdan keyin tagi polni qizarib ketadi. Mana bu qalik qizil estarinni qadimiy qizil chillardan bo'lib qoladi. Salomat bo'linglar parvozlar, fikrlarni almashtira olamiz. Yanagi safarga endi qolasochlardan ham zo'r qilamiz.